Assalomu alaykum, assalomu alaykum Shodiyor rus kanali a'zolari barcha barchangizga assalomu alaykum deymiz. Kuningiz xayrli va baraka bo'lsin. Mana talaba takliflarga binoan Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Yangi hayot qishlog'idan o'sha mashhur o'tgan yil 2021-2022 yil tillarda doston bo'lgan katta-katta to'y egazotlarini ayirgan Boychibor, Tyson, Erkaturi, Duldul laqabli otlarni mingan Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani O'ktam o'j akamizning farzandlari Arslon polvonni Tirnovka jarayoniga keldik. Mana Tirnovka qilyapti. Nasib bo'lsa polvonni omadini bersin. Juda kuchli tayyorgarlik bilan tayyorgarlik bo'lyapti. Akalar Temur polvon ham shu yerda. Nasib bo'lsa polvonni omadini bersin. Polvonni muxlislari bo'lsa videolarimizni yoqqanmizda bitta-bitta like bosamiz, podpisatsiya qilamiz. Nasib bo'lsa polvonni omadini bersin. Polvon nasib bo'lsa deyil. O'tgan yili 2021-2022 yilda 22-ci yilda Kukkarda yoshlar o'rtasida eng katta zotlarni ayirgan polvon hisobiga kiradi. Polvonni omadini bersin. Mana Tirnovka jarayoniga keldik, yetib keldik. Arslon polvon muxlislari bo'lsa bitta like bosamiz, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun. Aslan polvon nasib bo'lsa shu yil Kukkarsinga juda kuchli tayyorgarlik ko'ryapti. Kuni kecha otlar boyladan chiqqan. Polvon haqida ma'lumot, polvon Aslan polvon Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Yangi hayot qishlog'ida 1999 yil tug'ilgan.